Bugungi kunda ichki ishlar organlarini xalqqa yanada yaqinroq qilish, ularni ish faoliyatidagi samaradorligini oshirish borasida bir qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi bo'linmalari, patrul post xizmati batalyoni 2-chi otryad bo'linma komandiri Safdor Mamatov Sardorbekning bir kunlik xizmat faoliyatida ham yuqorida aytib o'tilgan barcha ezgu ishlar o'z aksini topmoqda. Har bir inson erta tongda uydan ishga otlanar ekan, eng avvalo ota-onasining duosisiz ko'chaga chiqmasa kerak. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni ham o'z uydan onasining duosini olib, xalq xizmati uchun ishga otlandi. Dastlab odatga ko'ra Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyon komandiri polkovnik Akbarov Omachon boshchiligida saf ko'rigida bo'lib, bu yerda kunlik ish vazifalari bo'yicha topshiriqlarni olgan holda zimmasiga yuklatilgan yurt tinchligi, jamoat xavfsizligini saqlash uchun yo'l oldi. Qahramonimiz xizmat faoliyati davomida o'zi biriktirilgan hududning fuqarolar gavjum joylarida jamoat tartibini saqlash borasida qasddan yoki ehtiyotsizlik oqibatida ma'muriy huquqbuzarlik qilgan fuqarolar bilan qonun va talablarda belgilangan tartibda profilaktik ishlar olib borib, ularga qilgan qilmishlarining huquqiy oqibatlarini tushuntirib o'tadi. Mamatov Sardorbek har bir hamkasblari kabi xizmat talablarida belgilangan tartibda sport mashg'ulotlarida ham faol ishtirok etib, yuqori natijalarga erishgan holda kasbdoshlariga o'rnak bo'lib kelmoqda. Yurt fidoyisi bo'lish, vatanga, kasbga vafodorlik xislatlari deganda, albatta ko'z o'ngimizga tunu kun o'z halovatidan kechib, xalqimiz, fuqarolarimiz tinchligi yo'lida tunni bedor, beorom o'tkazayotgan yurt posbonlari keladi. Qahramonimiz ham o'z navbatida tungi xizmatga otlanar ekan, ko'chada bemaqsad yurgan yoshlar bilan suhbatlashish, turli tungi klublar atrofida jamoat tartibini saqlashdek vazifalarni bajarishga astoydil kirishadi. Bu faxrli kasbni egallashimda avvalambor ota-onamning hissasi katta deb o'ylayman. Chunki ota-onam yoshligimdan vatanparvar qilib tarbiyalagan. Bu kasb sharafli kasblardan biri deb hisoblayman. Ichki ishlar organlarida xizmat qilayotganimizga mana 12 yil bo'layotgan bo'lsa, ustoz va murabbiylarimizni o'rgatgan o'g'itlarini o'zimizga singdirib, o'ziga yarasha qiyinchilik va mashaqqatlarni yengganmiz. Hozirgi kunda o'zimizni qo'l ostimizga kelayotgan yosh xodimlarga o'z bilim va ko'nikmalarimizni berib kelmoqdaman. Bugungi kunda berilayotgan bizga shart-sharoitlardan faxrlanib, ichki ishlar organlari xodimlari xalqchil professional xodim bo'lishga va'da beramiz. Fuqarolarni tinch va osoyishtaligini ta'minlashda tunu kun xizmatdamiz. Bir so'z bilan aytganda, Mamatov Sardorbek boshqa hamkasblari qatori inson qadrini ulug'lash va ularning dardu tashvishlarini chuqur his etgan holda kechayu kunduz xizmat vazifasini sidqi dildan bajarib kelmoqda.